Xonali arzon uy qidirayotganlarga shahar markazida birinchi etajda joylashgan bir xonali domimizni обзор ini qilib beraman. Jumoda tarafda joylashgan, даже hovliga chiqishga balkoni ham bor, akalar. Gazdan tortib arstonigacha gilam, parda, обой qilingan, shart sharoitlari faqat kirib yashash sharoiti qilingan. Shaharga bir qadam. Даже tashqarida hollari ham bor. Bir xonali uy har doim ham chiqavermaydi. Aloqaga chiqamiz pastdagi raqamlarga. Narxini hozircha 315 million so'm deb narxladik. Narxini kelishamiz, akalar.